Assalomu alaykum aziz YouTube tomoshabinlari. Mana 3 g'ildiraklik Uragan firmasidan 2 tonnalik motorolimiz kelgan. Так, balonlari mana 5 ga 12 zapas baloni bor. Mana oldinida защита si bor. Shamoldan защита qiladigan bor. Radiatorli firmasi mana Uragan firmasi. 2 tonna yuk bemalol ko'tara oladi. Так, buni bu samosval materiallari ham juda qalin profillardan ishlatilgan. Kimga kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Manzilimiz Galosiyo shahri, Buxoro viloyati Galosiyo shahri. Buni kozirokligi ham samosvali ham bor, 5 samosval emasi ham bor, 5 samosvali ham bor. 5 samosvalning narxi 31 million so'm, bu samosvalligi 35 million so'm. Ikkalasi ham 2 tonnalik. Murojaat uchun telefonlarimiz 77 kodi bilan 066 68 63, 77 kodi bilan 022 60 74. Bemalol kelishlaringiz mumkin. Так, motorini eslatib o'taman. Motori 200 kubalik motor. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Kimga kerak bo'lsa aloqaga chiqinglar.